Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar, YouTube-kanalga obunachilari. Bizda mana bu fonimizda yangi model Kolyaska Transformer 2 v 1 mana avtokresla bilan o'sha zo'r model Tekn firmadan H2M degan model kursiyada bo'ladi. Hamma yo'g'idan. Вообще chiroyli ishlangan, mana ramalari gold rama, mana stavkalarini ko'ringlar, tilla stavkalarini. Ruchkalari esa mana kojinli, protektorli mana ko'ringlar, juda sifatli ishlangan. Ruchkalari mana baland past bo'ladi. Xo'p, buni yana bitta zo'r plyusi, sразу mana plyusiga o'taman, ruchkasi oldiga orqaga o'tadi. Mana ham sumkalariga ham atdelni kruchoklari bor o'zi buni. Ruchkasi ham bunda o'tkazsangiz bo'ladi. Kerakli paytda bu tomonga huzurasini pastroq qilib, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Вообще zo'r. Xo'p, keyin baloniga kelsam, mana baloni rezina balon, oldi ham orqasi ham juda sifatli, anaqa tilla stavkalari bor. Mana amortizatorlariga ham ahamiyat beringlar, mana balonning o'zida amortizatorlari bor, stoklari bor, tagidagi korzinkalari mana shu ajoyib, mana bunaqasiga ochiladi. Mana bu yerda magnit o'rnatilgan. Bunday qilsangiz, o'zi ushlab oladi magnitlari. Xo'p, ichki qismi ko'ringlar, mana bunaqa polning zimni chuqur o'rni yopadi. Mana bu yerdan balon ko'rib ketsangiz bo'ladi, bunday qilib va ochsanglar ham bo'ladi, mabodo mana bunaqa joyda knopkalari bor. Shuni ochib qo'ysanglar ham bo'ladi. Zimni chuqurlar ham mana balangini ikkita uravinli, xohlasangiz yana ham nuqta qisqartirib qo'ysanglar bo'ladi. Xohlasangiz nuq pishni bo'lib turadi. Xo'p, buni mana qo'lqoplari bor, hamki taqiladigan, polniy full kolyaska deymiz qolamiz. Buni dashliklari bor, ya'ni plyonkalari ustiga yopiladigan, pashshaxonalar, hamma narsalari bor. Va o'zida mana bunaqa stroyning matrasi bor. Anatomiyasiki mana yumshoqqini, materiali ham mana priyatni yumshoq material. Addelni ko'rpacha sotib olib o'tirmaysizlar. Вообще zo'r mana ko'ringlar. Takje o'tiradigan bo'lganda mana kamarlari ham bor buni. Mana bunaqa joylarda mana bunaqa karmashkalari bor. Buni ochib qo'ysanglar mana setkalari bo'ladi. Mana havo kirib turishi uchun вообще zo'r. Ramasiga ahamiyat beringlar. Mana yaltiroq tillamasdi. Rose gold deyiladi. Keyin shuni kapshonlarni yana ham uzaytirsa bo'ladi. Mana ochib qo'yib mana polni yopib qo'ysa ham bo'ladi. Qishki вообще zo'r mo'ljallangan kolyaska. Sumkasiga kelsa mana bunaqa chiroyli katta sumka, o'zini ham tutsangiz bo'ladi. Termos sumka deyiladi, chunki sentkalari, sumkalari qalin. Mana sovuq havo o'tkazmaydi, bemalol kashalarni issiq ishob beradi. Buni mana ko'rib turganingizdek beji rangi ham bor. Juda chiroyli, lekin to'q kafein emas, to'q jigar emas. O'ziga yarasha priyatli rang. Qiz bolalarga, o'g'il bolalarga bu ham tushib ketaveradi. Ko'pincha qiz bolalarga mana beji olishadi. Buni seri rangi ham bor. Ani mokri asfalt rang. Bu to'g'ri ko'rsatmaganmiz, lekin rasmlari bor. So'rasangiz, tashlab beramiz. Mana bu avtokreslolari kolyaskani o'ziga ham tushadi. O'ziga o'rnatsanglar bo'ladi. Ichida ko'rib turganingizdek skladishlari bor, mana bu yumshoq ko'rpachalari bor. Chotki, ya'ni mushning kamarlari. Mana bu переходниклар, bu yerga shunday taqsanglar, shunday kolyaskani o'ziga tushiradi. Xohlasangiz bunaqasini, xohlasangiz bunaqasiga bemalol ishlataverasizlar va mashinada ham ishlatsanglar bo'ladi. Bu kolyaskamiz shu 0 dan 3 yoshgacha mo'ljallangan. Bemalol mazza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Mushning baquvvat video juda chiroyli kolyaska, mana o'zingizlar ham mana baho beringlar. Instagram deylar, kommentariyada yozinglar. Yoqqan bo'lsa narxlari ham juda priyatli. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.